Ko'p xursandmanki, bu yil bizlar Afg'on qozoq majmuasiga keldik va sanoiy dastalar bizni namoyishga ko'rsatdik. Bu yerda namoyishga ijod qildilar va bugun bu yerga bir jalsa bidubi olganlar. Bizlar bu davlatdan va bu fursatni bizlarga berdi. Bizlar ko'pdan ko'p xursand biz. Xotin-qizlar keladi, xorijdagi kishilar bu namoyishlar, sanoiy dastalarini namoyishga ko'rsatadilar. Qozog'istonda Olmaota shahrida namoyish qolin bor. Bega san'ati, tamom san'at Afg'oniston kubilsa, tavlid Afg'oniston qolin u zamarut u noshaba va hammasi Olmaota shahrida shu yerda namoyish bor. 19 to 22 Olmaota shahrida bor. Bega buni biz inshaalloh umidvorki shu namoyishda yaxshi bozor bo'lsin, ikki davlat bir-biri bilan tafohuma kelsin, yaxshi bo'lsin. İnşallah furuşatlar o zaman yaxşı bölsin. Bundan diga bize umid var, diga kişi varlayayım, şimdi bu namayışla iştirak kılsaydı bize.